Tailandning shimolidagi yotoqxonalarning biridan chiqqan yong'in inson o'limi bilan yakunlandi. O'tgan sutkada kechki soat 23:00 atrofida sodir bo'lgan yong'inda yotoqxonadagi 17 nafar maktab o'quvchisi halok bo'lgan. Bundan tashqari 5 nafari jarohatlanib, yana 2 nafari bedarak bo'lmoqda. Chingray shahridagi maktab yotoqxonasida 3 yoshdan 13 yoshgacha bo'lgan qizlar yashagan. Hozirda tilsiz yov sabablari tekshirilmoqda. Braziliyada sobiq prezident Dilma Rousseffning minglagan tarafdorlari vaqtincha davlat rahbari bo'lgan Michel Temerning ishdan ketishini talab qilishmoqda. Norozilik namoyishini uyushtirganlar hozirgi hukumatning faoliyatini qoniqarsiz deb tanqid qilishgan. Mitingga chiqqanlarning ko'pchiligi Michel Temerning San-Pauludagi rezidensiyasigacha borishgan. Hozirda Rio-de-Janeyro va San-Pauludan norozi bo'lgan faollar bir qancha avtoyo'llarni to'sishgan. Uyushtiruvchilarning so'zlariga ko'ra, mitingga chiqqan kishilarning soni 2000 dan ortgan. Ta'kidlab o'tsak, siyosatchi hukumatga 10 kun avval tayinlangan edi. Bu orada vaqtincha davlat rahbariga qarshi bir necha norozilik namoyishlari o'tkazildi.